Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Mana bugun Namangan viloyati 3 tumaniga qo'shimcha mana qolip olib keldik mana. Ko'rishingiz mumkin. Akamiz yana 15 ta qo'shimcha qolip zakaz qildilar. Kiramiz sexlariga. Akamizga 20 kun oldin pena blok, gaz blok stenoga tashab ketgandik. Mana akamiz 15-20 kun o'tib yana bizga qolip zakaz qildilar. Ko'rishingiz mumkin mana. Ikkita qolip o'zida mana shuncha kuyib qo'yishibdi. Mana ko'rishingiz mumkin gaza blok mana. Bu pena blok farqini ko'rishingiz mumkin mana. Bu kiradi, bu kirmaydi mana. Ikkalasining ham o'ziga yarasha xususiyatlari bor. Mana komplektimiz suv isitish bochkasi mana bundaqa mana reskasi aralash. Ko'rishingiz mumkin. Mishalkasi bo'ladi bunaqa. Kimga shunaqa gazza blok, pena blok, stanoy kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib berib, stanovka qilib beramiz.